Bir necha oylardan beri uzluksiz tilga olinayotgan koronavirus pandemiyasi tufayli dunyoda ko'plab insonlar o'z uylaridan chiqa olmayaptilar. Qayerga qaramang, uydan chiqmaslikka chaqirilmoqda. Shunday kunlarda Turkiyaning Konya shahridagi fermerlar ana shunday taqiqlar uchun ijodiy yechim topishga harakat qildilar. Asiya xususiy kompaniyasiga tegishli bo'lgan Tulip Production Farmga qarashli Lolazor maydoni shahar markazidan 50 km masofada joylashgan. Bu yerda 500 gektar maydonda 40 tadan ziyod turdagi lolalar yetishtiriladi. Fermer xo'jaligi xodimlari 20 ming dona lolalardan foydalanib, uyda qoling degan mashhur ulkan xabarni yaratishdi. Lolalar sentyabr-oktyabr oylarida ekilgan va odatda aprel oyining oxiriga qadar yig'ib olinadi. Odatda lola maydoni butun dunyo bo'ylab kelgan sayyohlarning eng mashhur va sevimli markaziga aylanar edi. Biroq bu mavsumda pandemiya sababli maydonga tashrif buyurishning afsuski iloji yo'q. Turkiyada Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra 2017 nafar bemor vafot etgan. 90 980 nafar kishi esa infeksiyani yuqtirgan.